Обращение к родному городу. По такому поводу мочу воду. Assalomu alaykum. Sartaroshxonami? Ha, ke. Точно sartaroshxona, qassobxona emasmi? Ana shunaqa ko'p savol beraversang, qassobxonaga aylanadi. I, quyoshmi aka? Bulutni ham ko'rging kelyaptimi san? Xohlasang bittada bulutlar orasida paydo qilib qo'yaman. Savol bermasdan o'tir. Yuv boshingni. Ha, siz yuvmaysizmi? Jin demasan men o'zimni boshimni ham yuvmayman u. Yuv. Yuv tez-tez. Aka, qo'lingizga erk bermang. Cho'laq. Men mashhur futbolchi Niklas Jekson o'yindan oldin soch oldirgani kelgandim. Ko'p gapirganim uchun oyog'imni urib sindirdi. Shu yerdaman. Yuvyapman aka, yuvyapman.